hamma narsani birinchisi xuddi birinchi muhabbatdak aziz bo'ladi qadrli bo'ladi o'sha qirq o'ttiz yil oldin o'sha bursa tog'larida man boshqa o'n to'rttasini ham ko'rdim lekin o'shanday bo'lganini ko'rmadim man uchunda man uchun aziz chunki ana u yerda birinchi kun o'sha ulug'dog'dagi katta zalda yoshiga qarab o'sha turkiy odat erkin vohidov yoshidagilar she'r o'qidilar ikkinchi kuni mana hozir ozarbayjon yuragimizda edi o'shanda ham rauf farfi bursani qadimiy markazida she'r o'qidi yarim soat qarsak bo'ldi yarim soat o'sha qorabog'ga bag'ishlangan she'rni o'qiganda yarim soat qarsak bo'ldi mana shu hasrat doim yuragimizda o'sha qorabog' mana shu shushaga bu yil shu shushani yili menga ham 7 yil oldin shu ozarbayjonga bag'ishlangan sherlarim uchun mikoil mushvuq mukofotini ozarbayjon mukofotini berishdi chunki bizning dardimiz bir Bizning bobolarimiz bir biri bilan urushgan lekin shoirlar hamisha bir biriga intilgan bizlar hamma qo'shiqlarimizda mana bugun bizni ayoq hamma ayoqqa qalb qalqtirgan turkiya marshiyamni muallifini buxoro tug'ib bergan turkiston tug'ib bergan ya'ni bizlar birmiz hammamiz mana <laughs> yana keyingi oyda samarqandda turkiy davlatlar sammiti bo'ladi rahbarlarimiz to'planadi hozir rahbarlarimiz qancha ko'p to'plansa birlashishimiz shunchalik chunki siyosatchilar belgilaydi shoirlarni biz yuraklarni birlashtiramiz lekin siyosatchilar g'oyalarimizni birlashtiradi shuningchu davlatlarimizni birlashtiradi undan o'sha <laughs> o'ttiz yilni oldin esladik bizlar endi qirq yoshimda qatnashganman 70 yoshimda keldim lekin 30 yoshimda qirimga kelardik turkiya radiosini iç eshitish uchun faqat shuning uchun qirimga kelib o'ta sovet ya unisi borlardi e, ijodxonalari pansionatlari bor edi doim o'zbekni katta shoiri usmon azim bilan besh yil har yili kelardik turk qo'shiqlarini eshitish uchun kelardik plastinkalar yo'q edi faqat bitta nilufar degan qo'shiqchini plastinkasi ssrda chiqqandi o'sha sobiq sovet paytida bizani <coughs> qayerga qaramaylik hozir mana gimnni esladik lekin samarqandni binolarida tabriz ustalarini qo'li bor ya'ni bizlar hamisha yoki o'sha şey, bobur qurgan boburni nabirasi qurgan toj mahalda butun turk ustalarini mehnati bor bizlarni shaharlarimiz samarqand buxoro xevani faqat o'sha şey, turkistonliklar emas yani, turkistonlik butun dunyo turkistonlar ustalari kelib qurgan bizani qo'shiqlarimizda bizani hamma orzularimizda bu buyog'i faqat e, turkiston emas turkistondan naryog'ida man borib keldim o'sha e, tuva sibir uyo kanada har joyda turk izlarini ko'rdim eng sovuq muzlab yotgan islandiya orollarida turk izlari bor hamma ko'llarini oxiri ko'l xuddi boy ko'lday hamma daryolarini suvlarini oxiri chay bizlar arab imlosiga o'tgandan keyin mana o'zbeklar soy deydi aslida chay, qora chay bor katta suv degani ya'ni bizlar ko'p so'zlarimizni mana hozir sekin sekin e, birlashib borayotganimiz tufayli ko'p so'zlarimizni anglay boshladik turkiston nima turk nima bizni nomlarimiz juda ko'p bzrmiz qozoq birimiz o'zbek lekin onamiz bitta bizni ana shu onamiz bizni birlashtirishi kerak ana shu onamizni o'ylashimiz kerak bolalarimiz haq hurmati man o'sha <coughs> uh, <buşa> birinchi kelganda <coughs> to'rt kishi kelgan edik ustozlarim erkin vohidov manga oq yo'l bergan kitoblarimga so'zboshi yozgan rauf parfi toshkentda o'sha uysiz qolganda uy bergan boshpana bergan ustozim do'stim azim suyun to'rtolon keldik mana hozir xudo ularni rahmat qilsin ular voqe dunyoda shoirni so'zi baribir she'r o'sha ma'noda boyagi bizni birlashtiradigan onamiz baribir hammamiz hozir tariximiz haqida gapiramiz biz bu yerdan kelganmiz u yerda yo'q bizlar hammamiz bitta ota onadan o'sha birinchi mama ha, havo odam atodan boshlangan bo'lsak bizni ham keyinchalik ajralgan otamiz o'sha turk otamiz turk onamiz shu onalar hurmati bizlarni yozgan she'rimiz qilgan da'vatimiz faqat shunday buyuk sizlarga buyuk hislarga xizmat qilsin rahmat